الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد بِفَضْلِكَ وَكَرَمِكَ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ <تضحك> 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 الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد مغتنم أزيز أستاذ أزيز مهمالر السلام عليكم <الصلاة> va rahmatullohi va barakotuhu xush keldinglar allohga ham bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin hazrati payg'ambarimizga insoniyat to'planib kelib ey muhammad debdi ular hali iymon keltirishmagan payti ekan robbingiz o'zi nechta u nechta u nimadan bo'lgan uni kim tuqqan uni otasi onasi bormi degan savollar bo'libdi shunda hazrati janobimizga oyat nozil bo'libdi azu billahi shaytonir rojim qul huvallohu ahad debdi ayting ey ollohning rasuli ayting bandalarimga ayting uni yagona deb ayting mana shu yerda bilo adad deydi masalan sanoq son tartib son birinchi bitta degan sonlar raqamlar atamalar bor robbimizchi robbimiz u ahaddur yagonadir uning yagonaligi sanoq bilan emasdur lam yalidi valam yuvlatdur tug'magan tug'ilgan ham emasdir unga hamma allohu somaddur olloh behojatdir u siz biz ishimiz tushadi bir birimizga iltimos qilamiz biz muhtojmiz robbimiz muhtoj emasdir allohu somaddur lam yalid va lam yuvladdur tug'ilmagan tug'ilgan ham emasdir tuqqan ham emasdir va lam yakullahu kofuvan ollohga birortasi teng kelmaydi unga birortasi barobar bo'lmaydi hozir yer yuzdagi aholini soni qariyb 8 milliardga yetganligi ma'lumotlari berilmoqda 7 milliard 900 milliondan oshib ketibdi yer yuzini aholisi eng qiziq joyini eshiting boring 8 milliard deb oling 8 milliard aholiga 8 milliard aholiga yuqqan koronavirus viruslarni bir joyga to'plasa hammasi bir gram chiqmas ekan butun insoniyatga tekkan kasallikni hammasini jamlab turib to'plab turib shunaqa imkoniyat bo'lsa faraz qiling bir joyga to'plab turib shuni vaznga solib tortib ko'rsa bir gram chiqmas ekan bir gram chiqmaydigan narsa bilan dunyo ostin ustun bo'lib ketdiku bir gram chiqmaydigan narsa bilan hammamiz uylarimizga kirib yakullahu kufuwan ahad vku robbimizga hech narsa teng kelmas ekanku robbimizni farmoni bo'lar ekan kitoblarda kitoblardasil quron <laughs> <laughs>

ido zulzilatni bir marta o'qigan odam qur'oni karimni yarmini o'qiganiga teng quliyo ayuhal kafirunni bir marta o'qigan odam qur'oni karimni to'rtdan birini o'qiganiga teng qulhuvallohu ahadni bir marta o'qigan odam qur'oni karimni uchdan birini o'qiganiga teng iya domla uch marta qulhuvallohu ahad o'qisak qur'onni hammasini savobini olamizmi mumkin undan ham ko'proq savob olarmiz bu ixlosimizga oiddir rasululloh aytyaptilaru uchdan birini o'qiganiga teng ey allohim sen ahad dursan, sen samad somaddursan lam yarid va lam yovladdursan senga biror narsa teng kelmaydi gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin dunyoda hazil ishlar bo'lyaptimi katta katta davlatlar ziddiyatga kelib katta urushlar boshlanib ketgan bizni dasturxonlarni qarab qo'ying ana asal ana u ana bu he birodarlar bu allohi taboraku va taoloni ulug' na'matlaridir allohim na'matlaringdan yeb ichib o'zingga shukur keltirishni nasib etgin o'lmasni iloji yo'q ketmasni imkoni yo'q bu haqiqatni birovga tushuntirishga hojat emas ollohim o'shal haqiqatni qarshisida gavhari iymonimizni bog' salomat etgin soniye hazrat payg'ambarimizga rasululloh sollalohu alayhi vasallamga durudu salovotu va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar <laughs> mana bugun husan xo'ja aka sizni bizni chorlab bundoq dasturxonlar qilib mana bu yerda muhtaram ustozlarimiz rahmatulloh qori domlam u qori domlamni butun qiroatlarni onalarimizni allalaridek eshitib katta bo'lganmiz bu yerda mana qori domlalarim hammalarimiz to'planishib hoji buvalarim shularni duo qilamiz deb kelganmiz allohi ollohi va taolo kelgan ulug'larni azizlarni qadamlaridan qudumlaridan duolarimizni ijobat aylab mana shu farzandlarni baxtini saodatini berib mehrini muhabbatini berib ollohim bularni rohi rostga boshlasin kitoblarda hazrat hozirgi afg'onistonni herod degan yerida ming besh yuz qirq ikkinchi qirq uchinchi yilda hazrati sulton ibn ali ibn muhammad al mulloh alil qoriy al, al hanafiy al makki degan al hiroviy degan bir katta alloma dunyoga keladilar bu zoti bobarakot o'sha paytda afg'onistonda herot atrofida notinchlik vaziyati bo'lganligi munosabati bilan oilalari bilan Makka ga ko'chib ketadilar o'sha makkada haram imomi Haytami hazratlarga shogird tushadilar natijada yer yuzda 125 dan oshiq asar yozadilar bir kitobda bir yuz o'ttiz besha deb o'qidik bir yuz yigirma beshdan oshiq asar yozadilar shu asarlardan bittasi hadis sharhi hisoblanadi demak mushkotil masobihga mirqotil mafotih kitobidan sharh yozilgan mana shu mullo aliyul qoriy hazratlarinikidir mana shundagi hadislardan إنما أبينت لي ليلة القدر فخرجت لأخبركم فجاء رجلان يختنقون فمعهما الشيطان فنسيتها فالتسموها في التاسعة والسابعة والخامسة رواه أحمد يا نباش كتشوف بلا نام ممكن manosi shart hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat etadilar menga qadr tuni qaysi tunda kelishi aytilgan edi sharhi muhtaram azizlar dunyoda olloh tabarak va taoloni irodasi bilan bir qancha narsalar sirligicha qolgan birinchisi birinchisi assolotul vusto o'rta namoz alloh taborak va taolo oyatida namozni barpo eting zakotni bering o'rta namozni ehtiyot qiling ehtiyot bo'ling ma'nosida oyat nozil etgan o'rta namoz qaysi ba'zilar asr namozi deydi ba'zilar shom namozi deydi ba'zilar peshin namozi deydi shuni qaysi namoz ekanligini hech kim bilmaydi ikkinchisi jumadagi vaqtlar alloh taboraka taolo jumada bir soatni yashirin etgandir ul soatda bandalardan duolar ijobat bo'lar rad bo'lmaydi lekin o'sha soatni qaysi ekanligini hech kim bilmaydi ba'zilar payshanba kuni oqshomdan keyin shom namozidan keyin ba'zilar xuftondan keyin ba'zilar jumani bomdodidan keyin ba'zilar imom domla xutbaga chiqqanlarida xullas hech kim bilmaydi o'sha soatni qaysi qaysiligin uchinchisi laylatul qadr birodarlar haqiqatdan laylatul qadr noaniq bo'lib qolgan to'g'ri ko'p hadislar 26 oltisidan 27 yettinchi o'tar kechasiga kelgan lekin aniqlik bilan kelgan hadislar mavjud emas mana shu haqida gap ketyapti menga qadr tuni qaysi tun ekanligi aniq aytilgan edi shuni sizlarga aytaman deb chiqqan edim sizlardan ikkita işte odam talashib keldi yaxtaniqon urushib keldi gap talashib keldi bir biri bilan janjallashib keldi Fa faa shayton ikkovi bilan qo'shilib shayton birga keldi men unutdim qadr tuni qaysi tun ekanligini endi siz buni 29-dan 27 yettisidan 25-dan qidiringlar axtaringlar deganlarini kitobda keltiryaptilar boshqacha uslub bilan ham kelgan men unutdim qadr tuni qaysi tun ekanligini shu unutganim sizlar uchun yaxshi bo'lsa degan hadislar ham kelgan Ey, yaxshi ham noaniq bo'lib qolgan qadr tuni hozir insoniyat o'ylayaptiki qor domla nima deyapsiz hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima qadr tunini unutib qo'yibdilarmi ollohim oyatida shunaqa mazmunda oyat nozil qilgan payg'ambarimizga ey rasululloh biz istagan narsani sizga so'zlaturmiz biz xohlamagan narsani sizdan unuttirurmiz olloh taborak va taolo iroda etgan narsani payg'ambarimiz nutq qila olar ekanlar olloh xohlamagan ah, narsani payg'ambarimizdan ko'tarilar ekan xuddi mana shu haqida gap ketyapti lekin domla ha birovni to'yida nima qildingiz buni aytib ana shuni javobini eshiting muhtaram azizlar urushgan talashgan shu tinchlik yoqmagan odamlar doim dardisar hisoblanadi ayniqsa oiladagi birinchi masala urushmaslik birinchi masala shirin so'zlik ikkovi talashdimi ikkovi gap tortishdimi tortishdimiikki ikkovi g'idi g'idi qildimi shundan ekan hamma shikal hamma palokat mana shundan ekan noiloj unaqa oila yo'q hammasi haligi risolidagidek bo'ladigan jim jim dim dim oilani o'zi yo'q hamma oilada bor lekin bu yerdagi gap doim urishishlik doim talashishlik mo'min musulmonni yaxshilikka olib bormas ekan ko'rmaysizmi ikkov bilan barobar shayton birga keldi men unutdim qadr tuni qaysi tun ekanligini odamlar kasb qilar hunar qilar ilm olar bir narsalarni yaratar oldi sotdi qilar lekin birodarlar baraka bitta narsada tinchlikdadir ming ilm o'qsin, ming oldi sotdi qilsin tijorat katta bir badavlat odam bo'lsin uyda g'idi g'idimi shunda yaxshilik yo'q ekan xulosa xulosa shuki muhtaram azizlar Alloh taborak va taolo qadr tunini hammamizga nasib qilsin-u, bu tunni qaysi tunda noaniq bo'lib qolganligi bu hammamiz uchun yaxshi ekan bu bir ikkinchisi talashganlar yomon holat ekan talashmog'liq tortishmog'liq g'idi g'idi jangujadan dahanaki janglar bular yomon ham narsa ekan uchinchidan uchinchidan birodarlar oiladagi eng katta narsa tinchlik ekan mana shu tinchlikni xotirjamlikni avaylab asraylik ekan mana shunda barakot ekan mana shunda yaxshilik ekan ollohim tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin bandalarinmizda gunoh qilaveramiz xato qilaveramiz kitoblarda odam bolasini hammasi xatokor hammasi gunohkor shu gunohkorlarni ichida xatokorlarni ichidagi En eng yaxshilari xatolarini tushunganlari anglaganlari tavba qilganlari deb bayon etmishlar tavba qilduk allohim shabon oylariga yetduk ollohim ramadonlarga yetkazgin bo'layotgan to'ylarni muborak xayrlik barakotlik qilgin iloho bularga solih soliha farzandlar haloli moli davlatlar bergin ofotlardan balolardan o'zing saqlab qo'ygin muhtaram azizlar nutqimizni boshini hazrati ustoz rahmatulloh qori domlamni qiroatlari bilan boshlagan edik mana xotimasini qori domlam bir o'qib bersalar bundan bir bahra olib duolar qilsak ana undan keyin oshlarni tortsa oshlarni yeb bo'lsaku bir birimizni kutmasak poylamasak malolliklar yetmasa vassalomu alaykum ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والارض والله على كل شيء قدير إن فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رَبَّنَا وَآتِنَا مَا وَعَدتَّنَا عَلَى رُسُلِكَ رَبَّنَا وَآتِنَا مَا وَعَدتَّنَا عَلَى رُسُلِكَ وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ انك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين